Esselamu Aleyküm əziz yurtdaşlar. Urganch şəhər mərkəzində Xorazm Palasının doğrusunda yolun üstündə 4 qavatlı doğumuzlu 3. qavatında ortalık 2 xana mərkəzdən satığa qoyuldu. Səl yürsək gipermarket, Dehqon Bazar, Xorazm Palas, Medinstitut barcha qulayliklarga ega. Marshrutlardan, bog'cha, maktablardan muammo yo'q. Mesela 2 xona bilan tanishib chiqaveramiz. 3 qavatda ortalık birinchi chetdan ko'rib boshlayveramiz. Ketdik. Yurtdoshlar, domimizni eldi qismi bo'ladi. Детский площадка dan muammo yo'q, yana парковка lardan muammo yo'q. Bu yerda mashina qo'yish uchun площадка miz bor. Yonboshi bog'cha. Shu 3 qavat konditsioner turgan. Saycham bilan tanishaveramiz. Yurtdoshlar, 3 qavatga keldik. O'tib o'tganning podyezdlarimiz yana аккуратный holda ekan. Eshigimiz almashgan. Ichondagi eshiklarimiz ham yaxshisidan украинский dan qo'yilgan ekan. Oyoq temiz laminat qilingan. Bismillahirrohmanirrohim deb video обзор imizni boshlaymiz. Giravesh koridorimiz yine ko'rib turganlaringizdek обой qilingan ekan. Oynalarimiz ham plastikka almashgan. Bu yon tarafimizda oshxona, bu yon tarafimizda санузел. Санузел imiz ham yine eshigi украинский dan qo'yilgan. Vannamiz toza qo'yilgan, Ariston bor, умывальник lar qo'yilgan, oyoq temiz kafel. Bu yonimiz oshxona. Konditsioner ham shu yerga o'rnatilgan. Gaz plitamiz ham top toza. Gazdan, suv, свет dan muammo yo'q. Fartuqlarimiz qilingan. Кухонный mebelimiz ham kir mashinam bor ekan. Shuning ko'rinishida yurtdoshlar. Eshiklarimiz украинский dan qo'yilgan, yaxshisidan. Bu yonimiz zal. Ko'rib turganlaringizdek laminat qilingan ekan. Bu yon tarafimizda bekli balkon bo'lgan, bu yerni qo'shib berganlar. Konditsionerimiz ham shu yerga o'rnatilgan ekan. Bu yon tarafimizda спальня bo'ladi. Двухспальный miz ham bor ekan. Lokatsiyamiz aytib o'tdim, Dehqon bozor ham yaqin, Medinstitut ham yaqin. Bahosini keladigan bo'lsak 360 million so'm yurtdoshlar, ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.